Assalomu alaykum. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Kunning muhim voqealiklari albatta bizning telejurnalistlarimiz tomonidan sizlarga taqdim etib kelmoqda. Yangiliklar bu biz. Bizda navbatdagi suhbatdosh bor. Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, axborot xizmati boshlig'i Rustam Ravshanbek o'g'li Asqar. Rustam aka, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rustam aka, aynan mana shu kunlarda biz aynan aholini ogohlantiramiz. Ya'ni kim sovuq tushishi munosabati bilan ko'pgina voqealiklar yuz beradi. U ham bo'ladigan bo'lsa, is gazda ogohlantiramiz. Yong'in xavfsizligi nuqtai nazaridan qilinajak ishlar to'g'risida ma'lumotlar berib o'tamiz. Lekin o'z navbatida piyoda va yo'lovchilar va haydovchilar ham aynan mana shu kabi havo hukmron bo'lgan bir paytda o'z xavfsizliklarini ta'minlashlari menimcha joiz bo'lsa kerak. Bugun keling avtomobil haydovchilardan boshlaylik. Aynan mana bu kabi havolar bo'lgan paytda, ya'ni yer usti sathini muzlashi oqibatida qanday harakatlanishlari kerak? Umuman talablar qanday bo'ladi? To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, hozirgi kunda eng dolzarb masala bu ob-havo sharoitidan kelib chiqib yo'llarda harakatlanish. Ya'ni birgina Toshkent viloyatining o'zida ham butun ya'ni boshqa viloyatlarga, ya'ni Farg'ona, Andijon, Namangan va boshqa viloyatlarga Toshkent shahrini bog'lovchi yo'llardan iborat bo'lgani uchun bir kunda 30 mingdan ortiq transport vositalari harakatlanadi. Endi bu harakatlangandan keyin ularning harakat xavfsizligini ta'minlash degan yana bir qoida mavjud. Endi ularning harakat xavfsizligini ta'minlash uchun birinchi navbatda haydovchilar tomonidan shu yo'l harakati qoidalariga amal qilishi, ob-havo sharoitidan kelib chiqib yo'llarda harakatlanishi juda ham bir muhim hisoblanadi. Chunki transport vositasini boshqarish chog'ida bilamiz yozgi paytlarda haydovchini o'ziga, ya'ni transport vositasini boshqarish yo'l harakat qoidalariga amal qilsa bo'ldi. Lekin qishki vaqtda yo'l harakat qoidalariga amal qilishdan bir qatorda, ya'ni o'ziga yarasha tajriba, o'ziga yarasha, ya'ni yo'lni holatini inobatga olib harakatlanish juda ham muhim. Endi haydovchilarga masalan o'sha qishki mavsumda harakatlanayotgan vaqtida eng muhimi birinchi navbatda transport vositasini shinalari. Umuman olganda yo'l harakati qoidalarida ham transport vositalariga bir qator talablar qo'yilgan. Ya'ni transport vositasiga o'rnatilgan shinalar to'rttalasi bir xil bo'lishi kerakligi. Bundan tashqari ya'ni shinaning chuqurligi mavjud. Bunda buni biz tishlar deymiz, protektorning tishlari, to'g'rimi? Xuddi shunday protektorlar deymiz. Ularni ham o'ziga yarasha millimetr santimetrlari mavjud. Ya'ni yengil transport vositalarida 1.6 santimetrgacha chuqurlikda bo'lish kerak. Avtobuslarimizda 2 santimetrgacha, yuk mashinalarida 1 santimetrgacha, mototsikllarda esa 0.8 santimetrgacha bo'lgan chuqurlikka ega bo'lish kerak. O'sha chuqurlikka ega bo'lsa, transport vositasi harakatlanish xavfsiz bo'ladi. O'shaning uchun ham yo'l harakati qoidalariga bu narsa bo'yicha kiritilgan. Endi yana bir narsa bor yo'l harakati qoidalarimizda shinalarning holati, ya'ni ular qishki mavsumga soz bo'lish kerak. Ya'ni ularning yemirilishmi, ya'ni transport vositalarining tishlari bir xil bo'lishligi kerakligi belgilab berilgan. Birinchi navbatda haydovchilarimiz qishki mavsumda shu narsaga amal qilsalar, birinchi, ya'ni dolzarb, ya'ni yo'llarda harakatning xavfsizligida birinchi qoidaga to'liq amal qilgan bo'ladilar. Rustam aka, o'z navbatida qarang, shunda bir afsona borda, men dedi, avtomobilimga shina qo'yganman, u dedi, barcha mavsumlarga mos dedi. Aslida fizikaning qonuniyatini yaxshi bilgan insonlar buni shunday emasligini yaxshi anglaydilar. Ya'ni kim hamma faslga birdek mos keladigan shinalar bo'lmaydi aslida. To'pa to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, ya'ni bu xalq ichida, ya'ni sotuvchilarning ichida, ya'ni rus tilida aytgan sezonni deyishadi. Ya'ni mavsum, hamma mavsumga o'tadigan balon. Lekin umuman unaqa balon bo'lmaydi o'zi, yoki qishki bo'ladi, yoki bo'lmasa yozgi bo'ladi. Buni sababi uni tarkibiga qo'shilayotgan, ya'ni ma'lum bir sintetik mahsulotlarning o'lchamida, ya'ni o'lchamida rezina shu qancha qo'shilish kerak, qishda qo'shiladigan ko'proq qo'shilsa, bu yerga yopishqoqlik yuqori bo'ladi. To'g'ri. Agar qishki balonlarimiz yozda ishlatadigan bo'lsa, unda yemirilish ko'p bo'ladi. To'g'ri. Yemirilish ko'p bo'ladi, balon ko'pga chidamaydi. Shuning uchun ham yozgi vaqtda o'sha sifatiga qarab turib almashtirish kerak. Ya'ni yozda boshqa balon, qishda boshqa balonlarni ishlatishimiz kerak. Rustam aka, mana hozir aytdingiz, biz Toshkent viloyatini vodiy viloyat bilan bog'lovchi katta magistral yo'llar o'tadi, undan tashqari dovon yo'li ham bor. Keling, bugun dovon to'g'risida gaplashsak. Chunki ba'zida xabar kelib qoladi, Qamchiq dovonining mana bu kilometri hozir yopiq yoki qor ko'chish xavfi e'lon qilindi. Shuning uchun vaqtinchalik tunnel yopiq degan xabarlar keladi. Mana bu kabi vaziyatlarda qanday tutish kerak haydovchi? Endi bu yo'llar ahamiyati juda ham katta. Sababi bilamizki, boshqa viloyatlarimizga 2-3 ta yo'l bilan boriladi. Lekin vodiyga O'zbekiston hududi bo'ylab faqat bitta yo'l mavjud, faqatgina dovon yo'li.
Bu dovon yo'li Toshkent viloyati va Namangan viloyatlari hududidan o'tgan. Umumiy uzunligi 88 kilometrdan iborat bo'lib, hozirgi kunda bu yo'lga berilayotgan ahamiyat juda katta. Sababi bizani, ya'ni iqtisodiy tomonimizdan, insonlarning xavfsizligi yuzasidan bu yo'lga ahamiyat berishimiz darkor. Shuning uchun ham O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan 2021 yil 27-sonli farmon asosida ushbu dovonda harakat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha, ya'ni alohida maxsus otryad tashkil etildi. Ya'ni bu faqatgina Ichki ishlar vazirligi, jamoat xavfsizligi departamenti, yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasiga bo'ysunuvchi otryad. Ya'ni bu Namangan viloyatiga ham, Toshkent viloyatiga ham bo'ysunmaydi. Faqat o'sha dovonda xizmat ko'rsatadi. Ushbu otryadda 50 ta shaxs tarkib bo'lib, 20 dan ortiq transport vositalari, ya'ni biriktirilgan. Ushbu otryadda vazifasi dovon yo'lida harakat xavfsizligini ta'minlash va insonlarga yordam ko'rsatish. Ya'ni yordam ko'rsatish deganda bu qolib ketgan insonlar yoki bo'lmasa yo'l transport hodisasiga uchrab turib, transport vositasida, ya'ni qolib ketgan insonlarga borib harakatni davom ettira olmayotgan, olmayotganlar, ularni borib qutqarish va ulardan ya'ni harakat xavfsizligini ta'minlashda boshqa harakat ishtirokchilari yordam berish uchun tashkil etilgan maqsad tezlikda, ya'ni bilamizki, Toshkent viloyatining markazidan yoki Namangan viloyati markazidan tez yordam mashinasi yoki boshqa yo'l harakati xavfsizligi xizmatlar juda ham kech yetib boradi. Biz shunday qildikki, Qamchiq dovonida, ya'ni har bir kilometrlarda yo'l patrul xizmati inspektori xizmati o'tadi. Agar yo'l transport hodisasi bo'lsa, borib joyiga joyida o'zida bartaraf etiladi. Endi bundan tashqari yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari bilan birgalikda Favqulodda vaziyatlar vazirligi, sog'liqni saqlash shunday Qamchiq avtoyo'lining o'z ya'ni Qamchiq avtoyo'lining 15 ta punkti, favqulodda vaziyatlar va boshqalarning o'ziga yarasha joylashuvlari mavjud. Ular tomonidan ham, ya'ni xodimlar va texnikalar ajratilgan. Bir dislokatsiyasi bir-biriga yaqin, to'g'rimi? Yaqin. Yordam ko'rsatishga muvaffaq bo'lish uchun. Shuning uchun mana yo'l harakati xavfsizligi xizmati agar borib shu joyda fuqaroga yordam ko'rsatish kerak bo'lsa, favqulodda vaziyatlar vaziri chaqiradi, ya'ni xodimlarini chaqirib shu joyda, ya'ni fuqaroga yordam ko'rsatadi. Xo'p, mana Qamchiq dovoni to'g'risi gap bo'ldi. Bugungi kunda mana qor yog'di. U yerda qor borligi mavjud. Eng asosiysi yo'llarda muzlamalar hosil bo'lgan paytda haydovchilar nimaga asosiy e'tiborni qaratish kerak? Keng dastavval dovon yo'llari to'g'risi gaplasam, bizda faqat Qamchiq emas, bizda Taxtaqoracha ham bor. Dovon yo'llari to'g'risida. Xuddi shunday. Endi Qamchiq haydovchi uy joydan harakatlanayotgan vaqtda birinchi navbatda yo'l transport hodisalaridan kelib chiqib aytaman, chunki nima sabab bo'ladi yo'l transport hodisalariga? Birinchi navbatda haydovchini uxlab qolish. Ya'ni ushbu yo'llarda, masalan, mana qishki past issiq eltadi deysizda, pechkali, ya'ni isitish moslamalari maksimal darajada ko'tariladi va haydovchi uzoq yo'l yurgandan keyin ya'ni uyqusi keladi. Uyqusi kelgan vaqtda yo'lni qatnov qismidan yo chiqib ketadi yoki bidon to'siqqa borib urilishi mumkin. O'shaning uchun ham birinchi navbatda haydovchi ogoh bo'lish kerak, uxlab qolmaslik. Agar sal bo'lsa ham uyqusi keldimi, yo'lda to'xtab turib, tushib mashinadan o'ziga, ya'ni yuzlarini yuvibmi yoki bo'lmasa bir harakatlarni amalga oshirib, sal tetiklashish kerak. Bir ayrim Qamchiq davonida shunaqa haydovchilar bor, ya'ni vodiyga qatnovchi. Bir kunda 2 marta, 3 marta kelib ketishadi. Bular uyquni, ya'ni qizg'anib, masalan, ishlash maqsadida uyqulamasdan yo'l yurgan sari ularda uyqu keladi. Bizda o'zi Vazirlar Mahkamasining 424 soat qaroriga ko'ra, haydovchi bitta yo'l 8 soatdan oshiq uxlash uxlamasdan harakatlanish mumkin emas. O'shaning uchun ham birinchi navbatda uyqu. Endi ikkinchisi, Qamchiq dovonida ko'pgina xavfli burilishlar bor. Ya'ni xavfli burilishlarni shunaqa joylashganki, ya'ni birdan buriladi. Yoki bo'lmasa qanaqadir ularda aylanib o'tishlari juda ham kam. O'shaning uchun qayrilib olish joylariga yaqinlashayotganda tezlikni inobatga olmasdan to'siqqa borib uriluvchi haydovchilarimiz bor. Shuning uchun ham avvalambor yengil transport vositalari, keyingi navbatda yuk haydovchilarimiz, eng muhimi yuk, sababi yuk haydovchilarimiz ko'p, ya'ni yuk ortishadi. Yuk ortgan paytda agar xavfli burilishlarda kelayotgan vaqtida tezlikni chamalab olmasa, yo'l o'rtasidagi beton to'siq yo bo'lmasa yo'l chetiga chiqib ketish ehtimoli juda ham ko'p. O'shaning uchun yuk transport vositalari haydovchilari, yengil transport haydovchilari o'sha joyda xavfli burilishlarda tezlikni minimal darajaga tushirish kerak. Bu ularni harakat xavfsizligini ta'minlashda juda ham katta yordam beradi. Endi Rustam aka, hozir ham davom ettiramiz fikrimizni, lekin bir narsa ham borda, dovonda ko'p o'tib yuradiganlar, men buni nihoyatda yaxshi bilaman, qaysi yerda qayilish, qaysi yerda tushish borligini deb o'zlariga ishonch hosil qilgan holda juda katta tezlikda harakatlanish holatlari ham kam emas. Inchunun
qor yoqqan paytda ham. Mana shu pallada nimani aytgan bo'lamiz haydovchilarga? Haydovchilarga texnika axir. Haydovchilik birinchi navbatda o'zini masalan olgan shinasiga ishonmasliklarini, ya'ni o'sha transportosi o'rnatilgan balonning kuchiga ishonmaslik kerakda. Avvalambor har bir holatda bo'lishi mumkin, sodir bo'lishi mumkin deb harakatlanishimiz kerak. Birinchi navbatda mana tezlik ketayotgan vaqtimizda mani balonlarim yaxshi, burilishdan yaxshi o'tib ketaman deb o'ziga ishonish kerak emas. Birinchi navbatda yo'l transport hodisasi haydovchining o'ziga ishonishidan kelib chiqadi. Ya'ni ortiqcha baho beradi haydovchi o'ziga. Ortiqcha baho bergandan keyin yo'lda, ya'ni o'sha yo'l chetiga chiqib ketish holatlari juda ham ko'p bo'ladi. Men haydovchi yo'li uchun aytardimki, Qamchiq dovonida bilaman, har bir burilishi, har bir ya'ni qaltil bilan aytganda har bir chuqurini bilaman yo'limni deydi-yu. O'shanga o'xshab har bir burilishni bilgandan keyin shu joyda harakat tezligini minimalga tushirib turib harakatlanib sala maqsadga muvofiq. Nechchi mana shu minimal? Minimal 25, 30, 35, 40 yo'l harakati qoidalarini 7-bandida ham ko'rsatilgan, ya'ni shunday tezlikni olish kerakki, haydovchi o'sha yo'ldan chiqqan to'siq yoki xavfni ko'rgandan keyin to'xtatib olish kerak. Rustam aka, siz dovonda gapirdingiz. Endi keling, dovondan ayni qaravaqash tomonga o'tamiz. U ham bo'ladigan bo'lsa, bugun bizni Shvetsariyamiz. Ya'ni kim tog' oldi hududlar, tog' maskanlari. Ya'ni kim ayni Amirsoy dam olish hududi bor, undan tashqari Chimyon hududlari bor. Baribir shanba yakshanba kunlari barchamiz vollarimizni olib o'sha yerda qor bo'ronlar o'ynab kelishni xush ko'ramiz. Mana bu yo'lda qanday vaziyat? Umuman bo'lganda ushbu yo'lga hozir e'tibor juda katta. Bo'stoliq tumaniga olib boruvchi 4R12 va 4R6 Bektemir Chorbog' avtomobil yo'llarimizga juda ham e'tibor katta. Sababi qish mavsumida qariyb ko'p aholimiz ushbu toqqa harakatlanadi. Hammaning maqsadi toqqa chiqib qorni ko'rish. O'sha qorni ko'rish, ya'ni o'zi chang'i uchish. Bo'stoliq tumanida 400 kilometrdan ortiq avtomobil yo'limiz bor. Ushbu yo'llarimiz hozirgi kunda barcha texnikalarimiz shunga qaratganmiz. Birgina avtoyo'l, ya'ni yo'l tashkilotlarining 50 dan ortiq texnikalari faqatgina shu yo'lga xizmat ko'rsatyapti. Tozalashga, uni ta'mirlashga va qum, tuz birikmalarni sepishga ushbu Bo'stoliq tumanida zaxiralar yaratilgan. Ya'ni biz avvalroq qishga tayyorgarlik ko'rganmiz. Sababi o'sha yo'l tashkilotlari tomonidan punktlar bor. Punktlarda shu quz tum aralashmalari qish oxiriga yetguncha zaxira yetarli. Yangi texnikalar olinyapti. Ya'ni bular qor tozalash, undan tashqari yo'l chetidagi qorni yanada uzoqroqqa otuvchi texnikalar. Yangi quruvchilar uzoqroqqa otib yo'lni tozalovchi. Shunday texnikalar olib kelindiki, ya'ni tozalab, orqasidan qum tuzni o'zi sepib ketadi. Bilamizki, ko'p joyda, masalan, ya'ni avtoyo'l xodimlari sepadi. Hozir texnikani o'zi bajarmoqda. O'sha texnikalar shu Bo'stoliq tumaniga jalb qilingan. Ya'ni o'zimizda hozirgi kunda ishlab chiqqan rejamiz bor, dislokatsiyamiz bor, ya'ni ko'proq xodimni ajratib, shu yerda harakat xavfsizligini ta'minlash uchun va shuningdek, yana bir 4R6, ya'ni Toshkent Chimyon avtomobil yo'limiz bor. Ushbu yo'limizda 54-chi kilometrida o'tgan yili, ya'ni tatbiq qilgan rejamiz bor. Agar transport to'xtasi soni keskin ko'payib ketsa, xavfsizligini ta'minlash maqsadida bir tomonlama yo'l hosil qilamiz. Ya'ni bir tomonga yo'l harakatlanadi, Yusufxona Chorbog' orqali qaytayotgan avtomobillar shu yo'l orqali tushib kelishadi. Tiqin paydo qilmaydimi? Ko'pincha e'tibor beramiz, yoz pallasini aytayapman-da, yozda ayni avtomobillar juda katta tunnoqator bo'lib kilometrlab navbat kutib turganligini. Bu kabi vaziyatda tiqin yop kelmaydimi? Yo'q, sababi asosiy fuqarolarimiz Chimyon Amirsoyga boradi. Chimyon Amirsoyga faqat bir yo'l bilan 4R6 avtomobil yo'li bilan boradi. Qaytish Chorbog' bilan agar aylanib tushadigan bo'lsak, u yo'limiz ham tekis, xavfsiz va shu Chorbog' yo'nalishi bilan ular qaytib tushadilar. O'shanda biz nabir tirbandligini oldini olamiz. Oldi-oldi. Agar hozir biz qarama-qarshi yo'nalishdan qo'yib yorsak, tirbandlik yuzaga keladi. Ya'ni bir bilamizki, Amirsoyga olib boruvchi yo'llarimiz ikki tasmali, o'rtada bo'lingan, o'rtada to'siq yo'q. Shuning uchun endi agar biz bir tomonlama yo'l tashkil qilsak, harakat ikkita tasmadan iborat bo'ladi bir yo'nalishga. Ha, u yuklamani kamaytiradi ancha. Yuklamani, yo'lni, ya'ni sig'imini oshiradi. To'g'ri. O'tuvchanligini. O'tuvchanligini. O'shanda biz
fuqarolardan ham nima desa bo'ladi, ularning rahmatini eshitamiz, ularga qulaylik yaratamiz. Ularni maqsadimiz shularga qulaylik yaratish. Chunki bilasiz, 2020-2019-yillarda tog'ga harakatlanayotgan juda ham ko'p tirbandlik yuzaga keldi degan ijtimoiy tarmoqlarda e'tirozlarga sabab bo'ladi. Shu narsani yechim sifatida shu narsani tatbiq qildi. Endi Bo'stonliq va Amirsoy yo'nalishiga ketayotgan dam oluvchilarimizga birdan-bir, ya'ni maslahatimiz yo'l to'g'ri, tekis tozalangan. Hozirgi kunda Amirsoy yo'nalishiga ham mana kecha chiqib keldim. Yo'llarimiz tozalangan, qum sepilgan, muzlar erilgan. Lekin baribir tungi vaqtga borib bu muzlaydi. Havo harorati tushishi natijasida, to'g'rimi? Muzlaydi. O'sha natijada yo'llarda sirpanchaliq hosil bo'lishi mumkin. Keyin yana bir tungi vaqtda holatimiz bor, bu tuman tushishi. Ya'ni tuman tushayotgan vaqtida, ya'ni oldindagi ko'rish masofasi cheklanadi. Ko'rish masofasi cheklangandan keyin oldin transport vositasi qayrilib olishi mumkin yoki bo'lmasa burilayotgan bo'lishi mumkin. O'sha narsalarni inobatga olib, ya'ni chiqib qolishi mumkin bo'lgan to'siqni inobatga olib harakatlanish kerak. Mana 3-4 kun oldin bilasiz, Quyuq tuman tushdi. Shu Quyuq tumanida ham shunaqa yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Yuk mashinasi ya'ni qayrilib olmoqchi bo'layapti-da, qayrilib bo'layotgan joyda orqasidan kelib Matiz tumanining tezligini inobatga olmasdan orqasidan borib uryapti. Qarama-qarshi yo'nalishdan kelayotgan Lacetti rusumli oldi tomondan uryapti yuk mashinasi. Bu ikkalasini ham ya'ni nima xatosi nimada? Ya'ni ob-havo sharoitini inobatga olmasdan ko'rish cheklanganligini bilib turib tezlikni oshirib harakatlanganligida. Bu endi ham transport vositasining texnik holatiga, ham insonlarning hayoti uchun juda katta xavf. Shuning uchun Bo'stonliq tumaniga harakatlanayotgan fuqarolarimizdan qayrilib olish joylarida ogoh bo'lishlarini, ya'ni transport vositasi qayrilishi mumkinligini bilmaymiz-ku biz qanaqa masalan haydovchilar harakatlanayotganini. Masalan, tajribasiz haydovchilar ishonib qayrilib olishi mumkin. U paytda ya'ni biz urib ketish mumkin. O'shaning uchun yo'li chetida piyodalar ketayotganini inobatga olish. Eng asosiysi piyodalar bor. Tungi vaqtda endi Bo'stonliq tumanida aholi yashash joylari tungi chiroqlar bilan jihozlangan, yoritil, lekin aholi yashash joydan tashqari bar qorong'i joylar ham bor. Shuning uchun o'sha joylarda velosipedchilar, piyodalar harakatlanish mumkinligini inobatga olsalar maqsadga muvofiq bo'ladi. Mustafa aka, hozir mana rus to'g'ri gapiryapmiz, lekin keling Toshkent shahri, Toshkent viloyati, umuman shaharlarimizni bugungi kunga holatini ham tahlil qilib boraylik. Ya'ni kim yo'l ustidagi muz qoplamasi ma'lum bir vaqtda ya'ni qattiq holga keladi, ya'ni muzlaydi. Shu 12 birlarga yaqin erishni boshlaydi. Soat 5-6 larda yana muzlashni boshlaydi. Mana shu vaziyatlarda menimcha haydovchilar diqqatliroq bo'lishlari maqsadga muvofiqmi? Birinchi navbatdan to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, ya'ni baribir tungi vaqtda harorat tushgandan keyin hamma joyi qamrab ololmaydi. Yo'l tashkilotlari barcha joylarni qamrab ololmaydi. Baribir yo'llarda muzlamalar hosil bo'ladi. Yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Ko'priklarimiz. Ko'priklarga qancha tuz, qum sepilishiga qaramasdan baribir u joylar doimiy muzlab turadi. Chunki tepalikda joylashganda shamol yo'nalishiga qarab, ya'ni yer tafti yo'qda, ya'ni tegidan shamol o'tadi. Shamol o'tgandan keyin uni erituvchi chiqindiga o'zi. Shuning uchun doimiy kunduz kuni ham ko'priklar muzlab turadi. O'sha muzlab turadi. O'sha narsada ya'ni ko'pkina haydovchilarimiz bunaqa paytda nima qilish kerak? Birinchi navbatda oraliq masofani saqlash. Ya'ni bitta haydovchilarimiz o'sha yo'l ochiq, to'g'ri. Yo'l ochiq paytda ketyapmiz, ketayotgan vaqtimizda bunga tajriba kerakda. Oldindagi svetofor qancha masofada svetofor borligini, oldindagi transport vositasi o'tib, piyodalar o'tish joyidan o'tayotgan piyoda yo'l berib qolish mumkinligini inobatga olish kerakda. Bilamiz, piyodalar o'tish joyidan o'tayotgan piyodaga yo'l beriladi. Oldindagi transport vositasi to'xtab qolgandan keyin agar oraliq masofani saqlamasa haydovchi borib urush holatlari bo'ladi. Bu esa transport vositasining texnik holat, texnik shikast yetkazadi. Insonni hayotiga xavf tug'dirish mumkin, chunki baribir transport vositasining orqa o'rindig'ida ham fuqarolar, yo'lovchilar bo'ladi. Shuning uchun Toshkent shahar, Toshkent barcha viloyatlardagi haydovchilarimizdan ertalab ishga chiqayotgan vaqtida birinchi navbatda transport vositasini masalan qizitish jarayonida ham oyna tozalagichlarga ahamiyat berishlarini. Ya'ni oyna tozalagichlar soz holatda, muzlamagan bo'lishi kerakda. Chunki biz kechqurun tashlab kirib ketgandan keyin u ya'ni tozalagichlar muzlab qoladi. Oynaga yopishib qoladi-da. Yopishib qoladi. Rezina bo'lsa ham muzlab qoladi. Muzlab qoladi. O'shandan keyin bilamizki, agar tunda qor yoqqan bo'lsa, ertalab yo'lga chiqqandan keyin baribir loy chachiraydi. Harakatlanish vaqtida loy oynaga tegadi. O'sha vaqtda tozalashdan keyin
ko'rinmay qolishi mumkin. Birinchi navbatda shu narsaga ahamiyat berib, keyin yo'lga chiqqandan keyin ulgurib qolaman degan narsa bo'lish kerak emas. Ya'ni aynan mana shu kunlarda to'g'rimi? 2-chi darajali yo'ldan chiqayotgan vaqtida haydovchi u transport vositasi kelayotgan bo'lsa, men ulgurib qolaman u chiqishimgacha. Bitta narsani to'g'ri tushunish kerak, haydovchilarimiz oddiy yoz kunlari ham yo'limiz yaxshi bo'lganda ham, masalan, 2-chi darajali yo'ldan chiqayotgan haydovchini agar ko'rsa, transport vositasi haydovchi sekinlashadi, bar tormoz bosadi. Bunaqa holatda tormoz bosgandan keyin mashina ya'ni sirg'ipanib ketadi. Albatta, hali yo'lning chetida turgan qorni muzni aralashmasi borda, u fizika hodisasi, qancha ustiga bossangiz ham u shilliq parda orqali yerni ustki qatlamidan kirib ketaveradi, yana 3 metr emas 5 metrga cho'zilishi mumkin. Shuning uchun tormozlanish masofasi juda ham uzun bo'ladi. U o'sha narsani inobatga olib, 2-chi darajali yo'ldan chiqayotganda ahamiyat berib chiqsalar yaxshi bo'lardi. Bu boshqa fuqarolarning rahmatiga ham sabab bo'ladi. Fuqaro deganingizga aynan shu kunlarda menimcha piyoda harakat qiluvchi fuqarolarimizga ham alohida fikr aytishimiz kerak. Yo'lni qatnov qismidan maksimal darajada uzoqroq bo'lishlari tavsiya etilsa kerak. Chunki yo'lni asosiy qatnov qismidan yon hududda turib taksi to'xtatmoqchi bo'lishadi yoki shu yerdan bir o'tib olaman yoki yurib ketaman deb o'ylashadi. Mana shundan uzoq bo'lib, faqatgina piyodalar uchun harakatlanadigan maxsus yo'laklarda yurishlar tavsiya etilsa kerak. Endi mana shu ob-havoda piyodalar uchun ham bir necha tavsiyalarimiz bor. Sababi piyoda baribir yo'llarda harakatlanadi. Chunki kimdir ishga, kimdir o'qishga boradi. Faqat yo'lda harakatlanadi. Endi piyodalarimiz birinchi navbatda haydovchilarni ham tushunish kerak. Ya'ni piyodalar o'tish joydan o'tmoqchi bo'lsa, inobatga olsinki, shu transport vositasi to'xtay olmasligini. Ya'ni bu kabi sharoitda. Ya'ni yo'l muzlagan. Shuning uchun piyodalarimizdan agar piyodalar o'tish joyiga chiqqan vaqtlarida transport vositasi to'liq to'xtagandan keyin harakatlansalar yoki bo'lmasa, transport vositasi o'tib ketgandan keyin o'tsalar, transport vositasi bo'lmagan vaqtda o'tsalar, maqsadga muvofiq bo'ladi. To'g'ri, bu yo'l harakati qoidalarida piyodani yo'li. To'g'ri. Piyodani yo'li. Lekin sharoit uchun taqozo qiladi. Sharoit uchun taqozo etyapti. O'sha siz harakatlanayotgan yo'lda transport vositasini haydayotgan haydovchisi kimdir, akasi, kimdir, opasi. Uni ham baribir to'g'ri tushunish kerak. Chunki haydovchi ham yo'lga nimadir maqsadda chiqadi. O'shaning uchun piyodalarimizdan piyodalar o'tish joyiga chiqqandan keyin piyoda, ya'ni transport vositasini harakatni inobatga olib harakatlansa maqsad bor. Ya'ni ikkinchi narsasi bor, hozirgi kunda ya'ni qor yog'yapti, bilasiz, yo'llarimizda tungi vaqtda hamma kapishonli narsa, qora kiyimni kiyishadi. Chunki o'sha qora rang hammaga yarashadi, balkim o'sha vaqtda yo'l chetida harakatlanishadi. Ming haydovchi chiroqlarini yoqsa ham u piyoda ko'rinmaydi. Ko'rinmaydi. Chunki biz ham haydovchi. Qorong'ulik bilan uyg'unlashib ketadi. Kiygan kiyimi. Kiyimi uyg'unlashib ketadi. O'shaning uchun yoki piyoda yo'l harakati qoidalariga amal qilib, o'sha yo'lda qarama-qarshi harakatlanish kerak. Yoki transport vositasini harakatiga, yoki bo'lmasam piyodalar o'tish joyi, piyodalar yo'lkasidan, yo'l chetidan, iloji boricha yo'l chetidan harakatlansa maqsadga muvofiq bo'lardi. Yana bitta ota-onalarimizga bitta tavsiyam, farzandlarimizga kiyim olib berishda rangli, yorqin, nur qaytaruvchi kiyimlar bilan kiydirsalar yaxshi bo'ladi. Chunki yo'llarda baribir harakat xavfsizligingizda muhim. Ota-onalar deganingizga bolalarimizni nazoratda ushlashimiz kerak. Qor o'ynashga chiqib ketdi deb, katta yo'llarga ketib qolsa-chi? Mana bu nazoratni qattiqroq qilish kerak menimcha. Shu mana ayni pallalarda. To'g'ri, umuman olganda mavsum emas. Bolalar ishtiroki yo'l transport hodisasi eng og'riqli nuqtamiz, sababi ularni kuni kecha ham juda ayanchli mudhish hodisa eshitdik, o'sha yo'l transport hodisasi. Ularning masalan yo'llarda halok bo'lishi birgina oilaning kelajagi emas, davlatning kelajagi. Chunki biz farzandlarimiz davlatning kelajagi. Ularni yo'llarda xavfsizligini ta'minlash eng muhim narsa deb o'ylayman. Nima narsa bor? Bola yo'l harakati qoidalariga amal qilishga majbur emas. Chunki u bola. Bola hali bilmaydi, bolaligicha. Umuman qonunchilikka, yo'l harakat qoidalariga amal qilishga bolada masalan ko'nikma bo'lmaydi. O'shaning uchun ham ota-onalarimizdan bolalarni shu narsa inobatga olib harakatlan, ya'ni ularni ko'chaga chiqarsalar, qarovsiz qoldirmasalar juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. O'zlarining yo'llarida o'ynasalar, undan ham nur ustiga a'lo nur demoqchisiz. Endi siz bilan shunday narsani ta'kidlab o'tamizki, lekin ayrim haydovchilarimiz, ota-onalarimiz bor,
baribir qarovsiz qoldirmoqda hozirgi kunda. Rahmat Rustam aka. Navbatdagi suhbatdoshimiz Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati rahbari Asqar Rustam bo'ldi. Rustam aka, tashrifingiz uchun katta rahmat. Esingizdan chiqarmang, yo'l mana bu kabi ob-havoda turli xil tasodiflarni kechirmaydi va o'zingizga e'tiborli bo'ling, bolalaringizni asrang va yo'ldagi ikki tomonlama ham haydovchi ham piyoda bir-biriga hurmatda bo'lsa, demakki, beshkas va betalafot bo'ladi. Navbatdagi ko'rsatuvlarimizda albatta kunning voqealiklari sizning e'tiboringizga havola etib boriladi. Sog' omon bo'ling. Yana uchrashamiz.